Salamlar. Salam günler. Meniň hürmetli ýaşuly, ýaş kiçkene eke-ukeler. Şu Meniň murajatym prezidentke. Meniň murajatym prezidentke. Mine jaýymy şepalap beremen diýip, men ýokary nireden ýardam sorap idim. Haňyltarymy berdiler, kagan hiç materialymy bermediler. Men Kiýewde 8-nji brigadda turaman. Adym Müzepber. Jumanýaz. Jumanýazda Eminem Pirimbet Maksud Goçdan Maksudowiç Müzeffer degan bolaman. Shu murojaat etmagan yerim qolmadi. Menga murojaat etdim. Qo'rg'ona qang'iltirim berdi. Joyim mine 4 yildan beri shepersiz. Sheperga material beraman deb berilmadi. Qang'iltirlar yerda yotib chirib ketdi mine. Chiriyotir. Borib hozir ko'rsatdim shuni. Joyimni ham meni yomg'ir yeb tashlagan. Yoshulli hammasi borib ko'rdilar. Hozir mana shuni sheperlab bering deb iltimos etib kelib o'tiribman. Yoshulxonlardan. Kimlarga kirding? Yakimning yani 5-kun bo'latan qabulga kirdim. Shu yerga kirganimda shu qang'iltir berdi 32 dana. Qolgan hech narsasini bermadi. Yetami o qang'iltir? Yetmaydi. Joyning bir yog'ini yetadi, bir yog'ini yetmaydi umuman. Qang'iltirdan ham kam berdi o. Qang'iltir ham kam emas joydan. Yana ishonmasa borib ko'rsinlar, ko'rsatdim ham. Hamma zotni uyga aparib bergan zotini. Shundan beri mana 4 yildan beri joyim sheperlanmayotibdi. Ko'rib keldilar meni. Biroq hamma narsa berilgan deydi. Lekin hech narsa berilgani yo'q menga. 4 yildan beri mana shu berganini hozir aparib ko'rsatdim. Stropilasi yo'q, rekasi yo'q, kanyovi yo'q, simi yo'q, mexi yo'q. Aparib ko'rsatdim hamma zotini. Shu narsalar berilmadi. Shu tufayli joyim sheperlanmayotibdi. O'zim 2-gruppa invalidman. Xotinim ham 2-gruppa invalid. Yana inonmasanglar borib ko'ringlar, tekshirishlaringiz mumkin. Hozir mana damkom bor, damkomdan odam olib keldi. Hammasi keldi, mahalla nelari ko'rib ketdilar bu yerga. Bolada ayb bormi? Yo'q, bolada ayb yo'q, ular kelib ko'rib ketdi. Продукт berib turibdi bayramlarda. Bayramlarda продукт berib turibdi. Bolada kuni yo'q xo'jalik. Yo'q, bolada jalbim yo'q. Men shu odamlashtirishdan shuni so'rayman. Mening boshlig'i Dornakandan qolgan materiallarimni to'liq etib joyim sheperni ishlab berishini so'rayman. Qolgan materiallarni berib. Boshqa gap so'zim yo'q. Shu joyim sheperni materiallarini to'liqlab berishini so'rayman. Davronda xo'jaligim. Avon shu sheperni qolgan to'liqlab shu materiallarni to'liqlab yetib bersa yaxshi bo'lar edi. Shundan so'raymiz Dornakandan. Seni nima majburladi seni ustdan chiquvga? Shu joyimiz shu shepersiz qolgan 4 yildan beri joyim sheperlanmagani shuni o'zim netib keldim. Hech kim majburlagan yo'q, hech kim netgani yo'q. Shu joyim sheperlanmaganga kelib o'tiribman. Yurtdan chiqib, mana yosh o'qan nelar kelib ko'rsin, prezidentga yetsin bu nemiz deb. Shunga kelib o'zim nemi, o'zim harakatimni o'zim ko'ryotirman. Shunda ham shepersiz mana borib ko'rdilar. Davronning chiquvi. Hop, shu materialni shu beru kerak edi, aniq material berilmadi menga. Ya'ni nima bermadi? Stropilasi, rekasi, simi, kanyogi berilmadi. Mexni. Mex. Onda o'zi kerak bo'lsa shu. Narsa qolmaydi u shu. Hech narsa qolmaydi. Shunday shu. Bor shuni ko'rib berishingizni bir tekshirib netib shu joyim ustini sheperlab berishingizni so'rayman. Boshqa neng bor? Boshqa nem yo'q, shu joyimni shu sheperlab bersalar bo'ldi. So'rayjag'im shu. Biroz shu yordam etib bersa, anamda yaxshi bo'lib ketamiz deb o'ylayman, Xudo xohlasa. Hurmatli Beruniy prokurori, sizdan iltimos etamiz. Hakim, sizdan ham iltimos etamiz. Buni nazorat qilinglar buni. Obodontirishdi. Qirq uy bor mana tekshirdim mana. Bunday xo'jalik ko'p hozir. Elda ko'p bunday xo'jalik. Ular qo'l qo'ydirib yuborib turibdi buǵani. Osin amasin qo'l qo'ydiradi, buǵani ketaveradi. Bunda elda bilib turgan ko'p bu. Agar yana boshqa odam murojaat bo'lsa, xabarlashinglar mendan. Beruniy kanal o'zining blogimdan. Atim Duysen. Sepirlar chiriyapti. Men qachon 4 yil bo'ldi aytib. Taxta materiali yo'q. Hech narsasi yo'q. Mana shu bergan shepiri. Bo'lgani shuni berdimi? Ava bo'lgani shuni Mix, berdi. Reka, Reka, strapila. Strapila hech narsa berilgani yo'q. Mana bergan shepirim bilan shu hukumatning bergan yordami shu. Shepirlab beramiz deb. So'radingizmi, ber ne deb? Ava prokuraturaga da bordim. Hokimiyatga da shu nega kirdim. Hokimning nesini de qabul qilmadi. Mana shu bergani shu bo'lgani. Boshqa hissat yo'q bergan. Boshqa hech narsasi yo'q. Mana shu qanaltirib berildi bo'lgani mana. Shepirga yordam deb. Necha lis berdi? 32 ne shunday 32 dan ish berildi bo'lgan. U ham joyning bir yog'ini yetadi, boshqa yog'ini yetmaydi u. Boshqa hissat bermadan. Boshqa hech narsa bergani yo'q. Mana shu bergani shu. Berganini olganim aytdim. Joyning ichida yomg'irlar o'tib yotdi, yorilib yotdi. Nima deysiz? Joyning ishlaridan yomg'ir o'tib ketdi mana shu tag'in yorilib yotdi mana joylarni. Yomg'ir yorilib yotdi. Ko'p ko'rikmi? Mana o't tashlagan yomg'ir. Mana. Mana. Mana yoqlar. O'pirlab yotdi yomg'ir. Mana. Deb tashlagan yomg'ir. Suv o'tib ketayotganda yomg'ir bo'lsa. Yomg'ir o'tib yotdi. Mana yorilib yotdi. Mana millar yorilib yotdi. Mana yomg'irning hisobidan tunyapman. Yeb tashladi. Shundan keyin yomg'ir shunday tashlagandan keyin borib o'tib qolmayman. Mana yorilib yotdi joylar, yomg'ir yeb tashlagan. Borgansiz bilan yo'q hissat. Hech narsa yo'q yordam. Mana shu o'tirish turishim bilan shu Kimdan so'radingiz borganda yordam? Hokim yordamchilaridan ham so'radim. Shu prokuratura ariza berdim. Hech narsa ne bo'lmadi. Yordam so'radim. Bersinlar. Yordam etganlar iltimos deb. Qo'lim daftariga o'zim ikkinchi guruhga invalidman dedim. Mana bu yordam etib qarashaveringlar deb bordim. 4 yildan beri boraman. 4 yildan beri borasiz, biroq hech ne yo'q, Yo'q. o'zgarish yo'q. Hech o'zgarish yo'q. Mana shu ko'rib turganman. Nechanchi guruhga invalidsiz? Ikkinchi guruhga invalidman, yurakdan operatsiya bo'lganman. Og'rishlik bo'lmaydi. Xotinim ham boyag'i maskasini oldirib tashlagan. Og'rishga bo'lmaydi. Ikkovimiz ham shu uydan chiqmaymiz. Uydamiz. Mana shu hozir kelib ko'rganlaringizda. Yordam so'raysiz yo'q hech yerdan Hech yordam. yerdan yordam so'raymiz yo'q. Hech qanday yordam sardam yo'q. Mana shu kelib ko'rganlaringizda qurib keladi, yordam yetacak deb. Borib yordam turibsiz yetacak. axir, ha, barini. Borib turibman, Damkom, barini. hokim Ava. yordamchi. Ava barini borib turibman. Ko'rmadim deydi, tanimayman deydi, bilmadim deydi. Shu yerda men 8 yildan beri yashayman mana. 4 yil bo'ldi. Ava 4 yil bo'ldi mana shu zotda yeb kelganimga. Ya'ni yotibdi mana joyning ustlaridan yomg'ir o'tib, qurgan joyim ham ketyapti mana yemirlib, уже yomg'ir yeb tashladi. Buni ham bolachiklar nelar yordam etib solib berdi buni. Ulardan yordam yo'q sizga. Ulardan yordam yo'q. Keladi, ketadi. Keladi, ketadi. Bo'lgani shu. Azon ham kelib ketib borayotir, ko'rdikda yaxshi deydi. Shu bilan qoldi, yana borishim kerak bo'ladi yana 3 yildan keyinmi, 4 yildan keyinmi yana. Chiqilib shunday ko'rib turganlaringizday. Yaxshi.